Salom do'stlar. Bugungi sonimizda o'z davlatiga ega bo'lmagan 7 katta xalqlar haqida aytib o'tamiz. Videorolikni albatta oxirigacha tomosha qiling va savolga javobni kommentariyada yozib qoldiring. Agarda sizga qiziq bo'lsa, marhamat tomosha qiling. Uyg'urlar mazkur millat vakillari turkiy zabon xalqlar qatoriga kiradi va asosan hozirgi Xitoy hududida istiqomat qilishadi. Ular Xitoyning markaziy Osiyo davlatlari chegara hududlarida istiqomat qilishadi. Uyg'urlar istiqomat qiluvchi hudud Xitoyning 6dan 1 qismini tashkil etadi. Uyg'ur millatining norozilik namoyishlari xalqaro uyushmalarni o'ziga jalb etdi. Sababi mamlakat tomonidan ularning madaniyati, dini va umuman millatni kamsitishlariga norozi. Xitoyda islom dinidagi eng katta xalq aynan uyg'urlar hisoblanadi. Raqamlar manbalarda turlicha yozilgan. Ularning soni 20 million atrofida bo'lib, 15 millionga yaqini Xitoyda istiqomat qilishadi. Undan tashqari Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Turkiya, Saudiya Arabistoni, Rossiya va ko'plab boshqa mamlakatlarda istiqomat qilishadi. Falastinlar. Falastinlarning manzilgohlari Isroil davlati hududining katta qismini egallaydi. Ularning 5 millionga yaqin aholisi mavjud. Tarixdan ma'lumki, yahudiylar kelib joylashgungacha bo'lgan davrda ham falastinlar aynan shu o'rinda yashagan. Shunday bo'lsa-da, hatto qo'shni arab davlatlari ham ularni tan olishmaydi va misrlik yoki suriyalik deb atashadi. U Birlashgan Millatlar Tashkilotining ko'plab davlatlariga tanish bo'lsa-da, rasman falastin davlati mavjud emas. AQSh, Kanada, Ispaniya, Shvetsiya, Norvegiya va shu kabi bir qator davlatlar Falastin davlatini tuzishda Isroil bilan muzokaralar olib borish va u qo'shni davlatning mustaqilligiga daxl etmasligini ta'minlash kerak deb hisoblaydi. Isroil Falastin hududining katta qismida harbiy nazoratni ushlab turadi. Basklar Ispaniyaning shimoliy g'arbida va Fransiyaning janubiy g'arbida yashovchi basklar Yevropaning eng qadimiy xalqlaridan biridir. Genetik tafsilotlar ispan, portugal, fransuz, ingliz va irlandlarning katta qismini kelib chiqishi zamonaviy basklar bilan tutashganini ko'rsatdi. Franco diktaturasi davridan so'ng basklar ozodlik tashkilotini tuzishdi. Butun jahon bo'ylab 2.5 million bask xalqi mavjud. Hozirgacha alohida davlat tuzish harakatlari davom etmoqda. Tibetliklar. Tibetliklarning tarixi, madaniyati, tili, dini bor, biroq eng muhimi o'z davlatlari yo'q. U Xitoy tarkibida. 1949-yilda Xitoy Tibetni imperialistlardan xalos etganda, u o'z mustaqilligini butunlay qo'ldan chiqardi. Tibet hukumati hozir ham mavjud, biroq u quvg'inda bo'lib, uning shtab-kvartirasi Hindistonning shimolida joylashgan. Hukumat o'z konstitutsiyasi, Tibetliklar xaritasiga ham ega. 14. asrda rad etilgan Dalai Lama, Tibet hokimi va bosh ruhoniysi lavozimi 2011-yildan boshlab tiklandi. 5.5 million atrofida Tibet xalqi mavjud. Sikhlar 1980-yillar boshida Sikh separatistlari harakati qayd etildi. Ular Xalistonni tashkil etishni maqsad etishgandi. Ularning o'ziga xos dini, Sikhizm ham bor. Separatistlar bir necha teraktlar tashkil etgan. Shulardan biri Gandiga qasd etilgan. 1986-yilda separatistlar Xalistonni tashkil etish haqida rasman ma'lum qildi. Ayni kunda Hind hukumati ularga diniy avtonomlik bergan. Sikhlar 20 milliondan ortiq katta xalqdir. Kurdlar. Forsiy zabon xalqlar qatoriga kiruvchi kurdlar yashovchi hudud Kurdiston bo'lib, hozirgi kunda Turkiya, Suriya, Iroq va Eronning ma'lum qismini qamrab oladi. Qizig'i, 1920-yildagi dunyoviy arbitraj sudida Kurdiston mustaqil davlat sifatida e'tirof etilgandi, biroq siyosiy sabablar tufayli ularning mustaqilligi qog'ozda qolib ketdi. Bugun kurdlar orasida katta Kurdistonni yaratish g'oyasi mavjud, biroq to'rtta davlatning hududiy mavjudligini hisobga olinsa, buning imkoni yo'qday ko'rinadi. Kurdistonda ayni kunda kurd tilida 10 ta telekanal ish olib bormoqda. Kurdlar asosan islomning sunniy yo'nalishiga e'tiqod qilishadi. Butun dunyoda 40 millionga yaqin kurdlar mavjud. Lo'lilar.
Lo'lilar Yevropadagi eng ko'p etnik xalqlardan biri. Bugunda nafaqat Markaziy Osiyo, balki Janubiy va Shimoliy Amerikada ham ularni ko'plab uchratish mumkin. AQShning o'zida esa 1 milliondan ortiq lo'lilar yashaydi. Tilshunoslik va genetik tadqiqotlar lo'lilarning kelib chiqishi Hindistonga borib taqalishini ko'rsatdi. Shuningdek, ularning paydo bo'lishi yahudiylar bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Lekin ikki xil taqqoslanganda lo'lilarning davlati yo'qligi va yaqin orada bo'lmasligi ehtimoli bu farazni yo'qqa chiqaradi. 1971-yilda Londonda birinchi marta butun dunyo lo'lilar kongressi o'tkazildi va ular o'zlarini hududsiz yagona millat sifatida ko'rsatishdi. Butun dunyo bo'yicha lo'lilar soni qariyb 10 milliondan ortiq kishini tashkil etadi. Yuqoridagi xalqlar tarixiy sabablarga ko'ra o'z davlatiga ega bo'lisha olmagan. Ularning ba'zilari kelajakda o'z davlatlarini tuzishi mumkin, ayrimlari esa umid bog'lab bo'lmaydi. Demak, savol: o'z davlatiga ega bo'lmagan yana qaysi xalqlarni bilasiz? Savolga javobni kommentariyada yozib qoldiring va albatta qiziqarli dunyo kanaliga obuna bo'ling.